28 noyabr O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizni Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz. Дорогие граждане Республики Узбекистан, разрешите поздравить вас от имени сотрудников Управления по обеспечению безопасности туризма с торжественным праздником, с днем принятия флага Республики Узбекистан. Желаем семейных благ, счастья и здоровья. Congratulations to all citizens of the Republic of Uzbekistan on the day of the adoption of the flag. Sakinci noyabr kuni davlatimizning bayrog'i qabul qilingan kun mana shu bayroq bilan bayramlarni hamlarni chin ko'ngildan tabriklaymiz. Mana yaqinda prezidentimizning qasamiyat qabul qilindi. Kuni kecha mana shu bilan birgalikda bütün yoshlarga katta imtiyozlar berildi. Mana shu imtiyozlardan foydalanmoqda yoshlarimiz. Mana shu yoshlarga hamisha sog'lik salomatlik tilaymiz. Kelajakdagi ishlariga omad baxt saodat tilaymiz. Assalomu alaykum, yo'l patrul inspektor Shonzoda. Yaxshimisiz, hurmatli haydovchi? Charchamayapsizmi? Sizni hurmatli haydovchi, mana bayrog'imiz qabul qilingan kun bilan tabriklayman. Bayram muborak bo'lsin.